Men bitta narsaga umuman tushunmayapman-da. Nima, qanaqa qilib nima Tikoda kelish mumkin mana shu Arashanga? Yo ChatGPTda Tikoda keldi deb turib video qo'yishyapti. Bu yo'llardan Tiko man qanaqa yuradi? Man miyamni uchiga ham sig'dirolmayapman-da. Hayron qolayotganim ruschasiga aytsam hamma hozir so'kinishi mumkin. Bu Nivalar mana o'talmayapti. Nivalar biz tushib turibmiz mana. Soatda yoqyapti. Nima bo'ldi endi? Xabar ekan yoqib qolmasa bo'ldi. Arashan orzusi 5-6 soatimiz ketyapti. Bilmayman, hali 2 soatda chiqamiz degandi, lekin hali ham chiqmaganimiz yo'q. Mana Arashani, mana sizlarga Arashan. Boring yo'qol. Tog'amiz qaytdi. Otini berdi mashinani. Nivamiz qaytdi mana. Biz mana bu yo'l qolib bag'dan ketdi Nivamiz. Ah, Xudoga shukur chiqib ketdi.